Hammaga salom. Sizlar bilan har doimda Kinometro. Bugun sizlar bilan Begona o'rmon filmi haqida gaplashamiz. Video boshlanishidan oldin kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Michael va Cheryl o'zlari uchun qiziqarli dam olish kunlarini o'tkazishga qaror qilib, tog'ga yo'l olishadi. Ular patrul xonasiga chiroyli joylar haqida so'rash uchun kelishadi. U yerda Cheryl yo'qolgan er-xotinni qidirayotganini ko'radi va shokka tushadi. Politsiyachi ularga xaritadagi tog'larga chiqishni tavsiya etadi va u yerda hali ham aholi borligini ta'kidlab o'tadi. Takoy joyni topib, ular sevgi qilishni boshlaydilar. Shu payt bu o'rmonda yashaydigan 3 yigit keladi. Ular Mike'ni masxara qilishni boshlaydilar va Mike'ga aroq ichishni taklif qilishadi. Yigitlardan biri bankada aroqni olib, Mike'ni ichishga undaydi. Keyin ular Mike'dan 50 dollar so'rashadi. Shunda Mike sumkadan qurolni olmoqchi bo'lganida, Cheryl unga kerakmas, shunchaki pulni berib yuboring deb aytadi. Mike sevgilisining gapiga kirib, ularga pulni berib yuboradi va ular ketishadi. Shundan so'ng sevishganlar sharshara bo'ylab yurishganida Cheryl Mike'ga qarab aytadiki, qurolni tashlab yuborishini, chunki u quroldan juda ham qo'rqishini aytadi. Cheryl hamshira bo'lib ishlagan va u ko'p qon ko'rganligi sababli akvafobiya kasalligiga kasallangan. Keyin butalardan Clad ismli qo'riqchi chiqib o'zini tanishtiradi. Keyin ular qo'riqchi taklif qilgan joyga kelishadi. U yerda ular hamma narsani tartibga soladilar va kechqurun sevgi qilishni boshlaydilar. Ertalab Cheryl uyg'onadi va yalang'och holda ko'lga kiradi. Ko'ldan chiqib ketayotganda uni orqasidan kimdir kelib olib ketadi. Mike uyg'onganida esa yonida Cheryl yo'qligini ko'radi. Shundan so'ng u ko'lga boradi. U yerda Cherylning zanjirini topib oladi. Bundan talvasaga tushgan Mike darhol Cherylni qidirish uchun o'rmonga yuguradi. U o'rmonda o'sha yigitlarni ko'radi. Ularning qo'llarida esa Cherylning sochig'i bor edi. Tayoqni olib, ulardan birini uradi va qurolni oladi. Uni nishonga olib, Cheryl qayerdaligini so'raydi. U bilmasligini aytadi. Undan sochiq qayerdan kelganligini so'raydi. Yigitcha uni topib olganligini aytadi. Keyin pichoqni olib Mike'ga tashlanmoqchi bo'lganida Mike uni bir zarba bilan uxlatib qo'yadi. Yigitcha yana uni qidirib ketadi. U o'rmonda juda og'ir tuzoqqa tushib qoladi. Uning oldiga bir ayol kelayotganini ko'radi. Keyin Mike hushdan ketadi. Shundan so'ng yigitcha u ayolning uyida jarohat bilan uyg'onadi. U ayolning ismi Aida edi. Mike Aidadan Cherylni topish kerakligini aytadi. Shu paytda eshik taqillaydi va o'sha yigitlardan biri kelib sayyohlarni so'raydi. Aida bo'lsa hech kimni ko'rmaganini aytib, uni orqasiga qaytarib yuboradi. Aida uning jarohatini davolayotganida Michael deb chaqirib yuboradi. Shunda Mike hayron bo'lib, "Mening to'liq ismimni qayerdan bilasiz? Faqat marhum buvim meni Michael deb chaqirardi" deb aytadi. Shunday qilib Michael uning hujjatlarini kechasi avtoturargohda Aida o'g'irlaganligini bilib qoladi. Darhol u g'azablanib o'rnidan turib telefon bor xonaga bormoqchi bo'ladi. Ammo unga Aida qarshi chiqadi. Mike uni turtib yuborganda u hushdan ketadi. U telefon bor xonaga kirganda telefon u yerda ishlamas edi. Shundan so'ng Mike bu xonada yertola borligini bilib qoladi. U darhol yertolaga tushadi va u yerda abort qilingan bolalarni ko'radi. Keyin u boshqa xonaga kirib Cherylni bog'lab qo'yilganini ko'radi. Mike Cherylni yetib bo'lgach chiroqlar o'chadi. Mike chiroqni amallab yoqganida esa ularning orqasida bir dahshatli odam turadi. U baqirib Cherylga tez yugurishini aytadi. Cheryl bor kuchi bilan tashqariga yugurib chiqadi. U katta ko'chaga chiqqanida Sherifni mashinasini ko'radi. Sherif to'xtaganida esa qiz unga uni manyak taqib qilib kelayotganini aytadi. Sherif bo'lsa uni tinchlantiradi. Ularning orqasidan manyak keladi. Shunda Sherif manyakka qarab, "Qanday qilib sizlar uni qo'yib yuborishingiz mumkin?" deydi va Cherylni urib hushdan ketkazadi. Shundan so'ng ularni kiyimini almashtiradilar va turmush quradilar. Michael va Cherylni er-xotin deb e'lon qilishadi. Keyin Cherylni boshqa xonaga olib ketishadi. Mike esa shu yerda qoladi. Shundan so'ng Aida Cherylga bola tug'ish kerakligini tushuntiradi va unga qandaydir choy beradi. Keyin Mike ham bu xonaga olib kelinadi va ularga er-xotin qiladigan ishni qilib bola tug'ib berish kerakligini aytadi. Agar ular bu ishni qilishmasa, ularga yomon munosabatda bo'lishlarini aytishadi va chiqib ketishadi. Michael Cherylni uyg'otmoqchi bo'ladi, lekin dori sababli Cheryl juda ham qattiq uxlardi. Uning uyg'otishni hech iloji yo'q edi. Ertalab tekshirish uchun Aida va uning ukasi ularning oldiga kelishadi. Mike'ni boshqa xonaga olib ketishadi va Cherylni tekshirishadi. Sherif Mike'ning oldiga kelib, ertalabgacha qizga bekor tegmaganligini aytib chiqib ketadi. Mike Aidaning Diakon ismli ukasi tomonidan shafqatsizlarcha kaltaklana boshlaydi. Kech tushadi. Ular Mike va Cherylga yana bir bor imkoniyat berishadi. Cheryl bu safar uxlatadigan choyni yutmaydi. U ko'zlarini ochadi va Mike'ga qarab, "Balki ularga rostdan ham bola tug'ib berarmiz" deb taklif beradi. Mike bo'lsa bunga javoban ularga hech qachon
qachon o'z farzandini topshirmasligini aytadi. Agar ularni aytganini qilgan taqdirda ham ularning ishi bitti bo'lgandan keyin aniq ularni o'ldirishini ishonch bilan aytadi. Shu tariqa ertalab bo'ladi. Militsiya xodimlari bir-birlariga yosh er-xotin yo'qolganligini va ularning ota-onalari qo'ng'iroq qilib mukofot e'lon qilganliklari haqida xabar berishadi. Ertalab yana Cheryl va Michaelning oldiga kelishadi. Michael yana hech nima bo'lmaganligini aytadi. Patruldan qo'rqchi keladi va o'sha bezori yigitlarga bu juftlik uchun mukofot e'lon qilingani haqida xabar beradi. Bezorlar esa ularni qidirib topishga harakat qilishini aytadi. Shu paytda o'sha dahshatli ko'rinishdagi odam Cherylning oldiga keladi va uni zo'rlamoqchi bo'ladi. Buni eshitib Clyde va Ayda kelib Diakonni haydab yuborishadi. Shundan so'ng ular Mike'ga bu narsani iloji boricha tezroq qilishini buyuradilar. Cherylning aytishicha u allaqachon nigohdan oldin homilador bo'lgan. Homila esa deyarli 8 haftalik deb aytadi. Shu payt o'sha yigitlar Mike va Cherylni topish uchun kelishadi. Er-xotinlar ularni xitlab qolishadi va tekshirishga borishadi. Yigitlardan biri podvolga yashirin yo'lini topadi, lekin uni Clyde o'ldiradi. Keyin ularni yerga ko'mib dafn qilishadi. Keyin Clyde Cheryl va Mike'ni o'ldirish kerakligini aytadi, chunki hamma ularni mukofot uchun qidirar edi. Keyin Clyde Mike va Cherylni o'ldirish uchun qaytib keladi. Mike'ni otib tashlamoqchi bo'lganida Mike darhol o'rnidan turib, pichoqni tomog'iga tiqadi. Keyin qurolni olib uni o'ldiradi. Ko'chada yomg'ir yog'ishni boshlaydi. Ayda o'lik tanalarini ko'mib bo'lib uyi tomon yo'l oladi. Mike Cherylga o'qlar qolmaganligini aytadi. Ayda xonaga kiradi va Clyde'ning o'lik tanasini ko'radi. Mike eshik orqasidan chiqib uni o'ldirmoqchi bo'ladi, ammo Ayda kurak bilan urib uni yiqitishga muvaffaq bo'ladi va uning oyog'iga pichoq sanchadi. Shu paytda Cheryl ham bo'sh kelmasdan lopatka bilan uni boshiga tushiradi va u hushdan ketadi. Ular chiqib ketishadi. Mike Cherylga Clyde'ning ratsiyasi orqali xabar berishini aytadi. U ratsiya orqali yordam chaqirganda dahshatli Diakon uni ko'rib qoladi va darhol uning orqasidan yuguradi. U kirib uni zo'rlamoqchi bo'lganida qo'liga nimanidir olib yuziga tiqib oladi va tashqariga qochib ketadi. Tashqariga chiqishi bilan u spirtli ichimlik bilan gugurt oladi. U spirtli ichimliklarni yoqib, Diakonning ustiga tashlaydi va Diakon yonib ketadi. Keyin Cheryl pichoqni olib Aydani o'ldiradi. Oradan 1 yil o'tadi. Ularning bir o'g'il farzandi bor. Shu bilan film o'z nihoyasiga yetadi. Tomosha qilganingiz uchun barchangizga rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.